Musulmon insonni kofirga chiqarishlik xatari. Afsuslar bo'lsinki, hozirda ayrim ilmsiz yoshlarimiz eng nozik va qaltis masalalarda musulmonlar birligiga rahna solayotganliklariga guvoh bo'lmoqdamiz. Ular dinda g'uluga ketib oyat va hadislarni noto'g'ri talqin qilgan holatda musulmonlarni kofirga chiqarmoqdalar. Bu juda ham xatarli bo'lib, Alloh taolo Niso surasining 94-oyatida bundan qaytaradi va qattiq ogohlantiradi. Astaizu billah va la taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'mina. Sadaqallohul azim. Ya'ni sizga salom bergan kimsaga mu'min emassan demanglar deydi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Imom Abu Dovud va Imom Muslim rivoyatlarida 3 narsa iymonning aslidandir dedilar. La ilaha illalloh degan kimsaga tegmaslik, gunohi tufayli kofir demaslik va amali tufayli islomdan chiqarmaslik. Imom Buxoriy rivoyatlarida kelgan boshqa bir hadis sharifda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam kim mu'min kishini kofirga chiqarsa uni o'ldirgandek gunohkor bo'ladi deb ogohlantirdilar. Ushbu hadis sharifni sharhida ulamolarimiz musulmonni o'ldirgan qotil qancha gunoh olsa, musulmon insonni kofir deb hukm qilgan kimsa ham xuddi shunday gunohkor bo'ladi dedilar. Kofirga chiqarishlikning xatari haqida Imom Muslim rivoyatlarida kelgan hadis sharifda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shunday dedilar: agar kishi o'z birodariga ey kofir desa, ikkisidan biri kofir bo'ladi. Agar birodari haqiqatan ham kofir bo'lsa to'g'ri aytgan, aks holda bu gapi kofir deguvchini o'ziga qaytadi deb ogohlantiradilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ta'limlarini olgan sahoba-ikromlar va ulardan keyingi ulamolar musulmonni kofirga chiqarishdan o'zlarini juda ham ehtiyot qilganlar. Chunki ular bu ishda katta gunoh borligi va bu gap o'zlariga qaytib qolishligidan qattiq qo'rqishar edi. Ahli sunna val jamoat e'tiqodiga ko'ra harom ish qilgan kishi modomiki uni halol sanamas ekan kofirga chiqarilmaydi, balki fosiq gunohkor bo'ladi deyiladi. Mazhabboshimiz Imom Azam rahmatullohi alayh Fiqhul Akbar kitoblarida musulmon kishi katta gunohlardan birini qilsa ham modomiki o'shani halol sanamasa kofirga chiqarilmaydi dedilar. Buyuk muhaddis olim Abu Ja'far Tahoviy qibla ahllarining birontasini gunohi sababli modomiki uni halol sanamas ekan kofirga chiqarmaymiz deganlar. Ulug' olim Mulla Al-Qori rahmatullohi alayh Sharh-u Shifoda shunday keltiradilar. Ulamolarimiz agar biror so'z yoki ish ustida musulmonni kofir deyishlikka dalolat qiladigan 99 ta dalil bo'lsa-yu, musulmon deb bilishlikka dalolat qiluvchi birgina dalil bo'lsa, muftiy va qozilar uchun o'sha bitta dalilni olishligi lozim bo'ladi deganlar. Ammo hozirgi kundagi adashgan toifalar bu masalada mu'min deyishlik uchun 99 ta dalil bo'lib, kofir deyishlik uchun birgina dalil bo'lsa, 99'ini qo'yib o'sha bir dalilni olish kerak deyishgacha borib yetdilar. Bu esa barcha ahli sunna ulamolarimizning tutgan yo'llariga tamomila ziddir. Shayx Yusuf Qarzoviy musulmonni kofirga chiqarish haqidagi savolga shunday dedilar: kim Allohdan o'zga iloh yo'q va Muhammad alayhissalom uning rasuli ekaniga qalbi bilan tasdiqlagan holda guvohlik bersa, u musulmondir. Unga to'laligicha musulmonlarga qilinadigan muomala qilinishligi lozim deb javob berdilar. Xulosa qilib shuni aytamizki, musulmonni kofirga chiqarishga hech kimning haqqi yo'qdir. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam, sahoba-ikromlar, tobiinlar va ularga ergashgan ulamolarimiz gunohkor musulmonni murtad yoki kofirga chiqarmadilar. Shunday ekan musulmon odam o'zini sunnatga hamda salafi solihlar yo'liga ergashligini da'vo qilar ekan, ularning yo'lini mahkam tutishligi va ergashligi lozimdir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.